Assalomu alaykum akalar, aka-ukalar. Mana akamiz Urgutdan kelgan ideal kormaga. Ideal korma oldilar. Shu aka, u safar olib bordingiz. Bu safar olib bordim. Sigirga qanday effekt berdi? Qancha suvsiz yo'l bo'ldi aka? 20 litr berayotgandi, endi 25 litrga chiqdi. Aka. Salomat bo'ling. Endi navasinikichi? Navasimiz endi semirishlar yaxshi bo'ldi, ishtahasi ochilib, o'zgarishi yaxshi. Mana shundan tavsiya qilaman, mol boqadigan Chorvador aka-ukalarga nima maslahat berasiz? Mana shu ideal yemdan kornni olib borishni tavsiya qilaman. Sut yo'nalishiga, go'sht yo'nalishiga juda yaxshi ekan. Mana kelingizlar, marhamat. Mana akamiz bor ideal korma. Salomat bo'ling mana. Bir moshin ortdik. İçi ham to'la. Bu safar ham olib ketuvdim. O'sha akamiz. Effekti zo'r, yana keldi akalarimiz. Salomat bo'ling aka.